Man keldim. Bugun katta bozor bo'ladi. Mana 500 dollar. 500 dollar. Man hozir qarayman bu klientga. Ha, shoshmay tur. Yangi kolleksiyalar kelibdimi? Brendoviymikan shu qilib? Assalomu alaykum, keling. Yana sizmi? Ushlab turing. Ha, o'sha original sumkangizmi? Sumkangizni o'zingiz ko'tarib turavering. Sizni sumkangizdan original kolyaskalarimiz kelgan. Keling, ko'rsatib beraman. Brendoviy kolyaska Скидка da kerak. emas kolyaska. Hech kimda yo'g'i bo'lsin. Рассрочка ga ham berilmaydi. Три в одном bormi? Bor, keling. Mana siz so'ragan три в одном kolyaskamiz Burbe brendga tegishli. Прогулочный блок, новорожденный payt yotadigan karetasi ham avtokorseti bor. Va brendовый sumkasi bor. Narxi keladigan bo'lsa 300 dollar narxi. Bo'ladi. Uravering. Mana, sanab olasiz. Xo'p. Voy, bu shuncha 1 dollarning qatton qachon sanab bo'laman buni? Pas.